Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar, hurmatli Paradise a'zolari. Sizlar bilan bugun 8-sinf O'zbekiston tarixi darsligining 21-mavzusini o'rganib chiqamiz. Buxoro amirligida madaniy hayot, tarix ilmi. Ashtarxoniylar hukmronligi davridan boshlab madaniy hayotda diniy mutaassiblik juda ham kuchli edi. Mang'itlar hukmronligi davrida ham bu davom etdi va fan va texnika, tabiiy fanlarning rivojlanishiga imkon bermagan. Chunki har qanday fan sohasida amalga oshiriladigan kashfiyotni Xudoning irodasiga shak keltirish deb baholaganlar ular. Shu tufayli bu davrda faqatgina asarlar tarix, adabiyot, san'at va me'morchilik sohasida yaratilgan. 19-asrning birinchi yarmida ijod qilgan tarixchi olim Muhammad Yaqub ibn Doniyolbiy Gulshanul Mulk asarini yozgan. Ya'ni bu podshohlar gulshani deb nomlanadi bu asar. Muhammad Yaqub ibn Doniyolbiy Gulshanul Mulk asari muallifi hisoblanadi. 19-asr birinchi yarmida ijod qilgan. Bu asar ikki qismdan iborat. Birinchi qismi Buxoroning qadimgi tarixi, uning hukmdorlar shajarasi bayoniga bag'ishlangan. Asarning ikkinchi qismida esa O'rta Osiyoning 18-19-asr boshlaridagi tarixi yoritilgan. Birinchi qismi Buxoroning qadimgi davri hukmdorlar shajarasiga, ikkinchi qismi esa 18-19-asrlardagi tarixiga bag'ishlangan Gulshanul Mulk asari. Va bundan tashqari 19-asrda yozilgan Mirzo Shams Buxoriyning Bayoni ba'zi havodisot Buxoro, Xo'qand va Qoshg'ar asari ham muhim o'rin tutadi. Bu asarning nomi Buxoro, Qo'qon va Qashqarning ayrim voqea hodisalari bayoni deb nomlanadi. Va bundan tashqari Mirolim Buxoriyning Fathnoma-i Sultoniy, Muhammad Hakimxonning Yilnomalar to'plami va bundan tashqari shu davrda bitilgan Tarixi Amir Haydar kabi asarlar ham biz uchun qimmatli manbalar hisoblanadi. Yana bir bor takrorlab o'taman. Muhammad Yaqub ibn Doniyolbiy Gulshanul Mulk asarining muallifi. Asar ikki qismdan iborat. Undan keyingisi Mirzo Shams Buxoriyning Bayoni ba'zi havodisot Buxoro, Xo'qand va Qoshg'ar asari. Buxoro, Qo'qon va Qashqarning ayrim voqealari bayoni tarixi. Mirolim Buxoriy Fathnoma-i Sultoniy asarining muallifi. Muhammad Hakimxon Yilnomalar to'plami asari muallifi hisoblanadi. Bundan tashqari Amir Haydar, Tarixi Amir Haydar asari ham muhim manba hisoblanadi. Demak, davom etamiz. Adabiyot. Bu davrda o'z davrining mashhur shoir yozuvchilari ham ijod qilganlar. Ulardan biri Muhammad Niyoz Nishotiy hisoblanadi. Muhammad Niyoz Nishotiy 1778-yilda o'zining ajoyib Husnudil dostonini yaratadi. Bu o'zbek adabiyotining katta yutug'i hisoblanadi. Bu majoziy shaklda yozilgan asar. Doston qahramonlari insonlar emas, aql, husn, yurak, xayol, vafo, nazar, ishq va boshqalar doston qahramonlari timsolida ifodalangan. Dostonda odamlar va davlatlar o'rtasidagi nizolar, baxillik, boshqa axloqiy qusurlar qoralangan. Yaxshilik va yomonlik o'rtasidagi qarashlarda xayrli intilishlar, aql va oliyjanob niyatlar ustun kelgan. Nishotiyning adabiy ijodidagi yana bir o'ziga xoslik shunday iboratki, adabiyotda munozara janri taraqqiyotiga ham katta hissa qo'shgan. Munozara janriga hissa qo'shganligining isboti bu Qushlar munozarasi asarini yozganligidir. Qushlar munozarasining muallifi ham Muhammad Niyoz Nishotiy hisoblanadi. Husnudil va Qushlar munozarasi asarlarining muallifi. Bu Qushlar munozarasi asarida ham mansabparastlik, o'sha davrdagi illat, jaholat, mansabparastlik majoziy shaklda tanqid qilingan. Mehnat ahlining kamtarligi esa ulug'langan. Asarda laylak, zog', bulbul, tovus, to'ti, humo kabi 14 ta qush o'rtasida bo'lib o'tgan bahs tasvirlangan. Shuning uchun ham Qushlar munozarasi deb nomlanadi. Va bundan tashqari Muhammad Niyoz Nishotiydan so'ng bu davrning mashhur shoirlari Mujrim Obid va Volalar hisoblanadi. Mujrim Obidning asarlarida ham jamiyatdagi ijtimoiy tengsizlik, adolatsizlik va odamlar fe'lidagi illatlar tanqid qilingan. Va bundan keyingisi shoirimiz Vola hisoblanadi. Vola 1770-1842-yillarda yashab ijod etgan, ko'zi tug'ma ojiz hisoblangan, lekin noyob qobiliyati mavjud bo'lgan. Kuchli irodasi, aqli va xotira qobiliyatlari juda ham kuchli bo'lgan. Vola o'z she'rlaridan ikkita devon tuzgan. Bizgacha uning 3000 misra she'rlari yetib kelgan. O'z she'rlarida xalq boshiga tushgan kulfatlar va mashaqqatlarni kuylagan Vola. Tasviriy san'at va musiqa. Buxoroda xattotlik, miniatyura qo'lyozmalarni naqshli bezash san'ati ham bizga ma'lumki azaldan rivojlangan soha hisoblangan. Amir Haydar hukmronligi davrida
ijod qilgan Mir Ma'sum Olamiyon Axloqi Muhsiniy kitobini hamda Sa'diy Sheroziyning she'riy asarlarini rasm bilan bezagan. Amir Haydar davrida Mir Ma'sum Olamiyon Axloqi Muhsiniy kitobi hamda Sa'diyning she'riy asarlarini rasm bilan bezagan. Diqqat qilamiz. Bundan tashqari, xattotlik san'atining yana noyob vakillaridan bittasi Mirzo Sodiq Jondoriy hisoblanadi. Amir Nasrulloh amirligi davrida qo'lyozma kitoblarga lavhalar, Sa'diy va Hofiz asarlariga turmush manzaralari tasvirlangan rasmlar bilan bezagan. Amir Haydar davrida Mir Ma'sum Olamiyon Axloqi Muhsiniy kitobini bezagan. Amir Nasrulloh amirligi davrida Mirzo Sodiq Jondoriy ijod qilgan. Yirik olim, shoir Ahmad Donish 1827-1897 yillarda yashagan. 20 yil mobaynida Buxoro saroy kutubxonasida xattotlik va rassomlik bilan shug'ullangan. Ahmad Donish u tibbiyot, riyozat, me'morchilik va musiqa san'atini ham o'rgangan. Ahmad Donish ko'chirgan, bezagan yoki rasm ishlagan qo'lyozmalar ichida Shohi Darvesh, Ajoyib at-Tabaqot va boshqa asarlar mavjud. Shohi Darvesh, Ajoyib at-Tabaqot asarlarini kim qo'lyozmalar bilan bezagan degan savolga duch kelsangiz, albatta Ahmad Donish deya javob berasiz. Eslab qolamiz, Ahmad Donish tomonidan bezalgan. Shohi Darvesh, Ajoyib at-Tabaqot. Buxoro ham yirik madaniyat va ma'naviyat markazi hisoblangan. Shuning uchun Buxoroda vujudga kelgan shash maqom buning dalili hisoblanadi. Buxoro shash maqomi buzruk, rost, navo, dugoh, segoh va iroq maqomlaridan iborat bo'lib, 250 dan ortiq har xil shakldagi kuy va ashula namunalaridan tashkil topgan. Bunga misol O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham shash maqom haqida shunday deb ta'kidlab o'tgan. Xalqimiz badiiy tafakkuri mahsuli bo'lgan shash maqom, ya'ni 6 maqomni ta'bir joiz bo'lsa, 6 azim daryoga qiyoslash mumkin. Bu daryolar asrlar davomida jahon madaniyati ummoniga quyilib, uni har tomonlama to'ldirib, boyitib kelmoqda. Shuning uchun ham bu muazzam musiqiy durdona UNESCO tomonidan jahon madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgani chuqur ma'no va ahamiyatga ega deya ta'kidlab o'tgan prezidentimiz shash maqom haqida. Demak, bu prezidentimizning bu aytgan gaplarini yod olish shart emas, faqatgina ma'no mazmuni esingizda qolsa bo'lgani shash maqom haqida aytgan fikri. Maqom ashulalarining aksariyati she'riy matnlari Rudaki, Jomi, Navoiy, Fuzuli, Bedil, Bobur, Nodira va Mashrab singari turkiy forsiy shoirlar lirikasidan tuzilgan. Yana bir ma'lumot, 2018-yil 6-10 sentyabr kunlari Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz shahrida xalqaro maqom san'ati anjumani bo'lib o'tgan. Unda dunyoning 73 ta davlatidan 300 ga yaqin vakillar, ya'ni 300 ga yaqin yakkaxon ijrochi va musiqiy jamoalar ishtirok etgan. Bu anjumanda bosh mukofotni Tojikiston Maqom akademiyasi qo'lga kiritgan. Davom etamiz. Endi ta'lim shakliga to'xtalamiz. Buxoro amirligida ta'lim tizimi Ashtarxoniylar davridagi ko'rinishda saqlab qolingan. Mang'itlar hukmronligi davrida ham o'quv yurtlari amirlikda ham avvalgidek boshlang'ich maktabxona va oliy madrasa ta'limidan iborat bo'lgan. 2 bosqichdan: maktabxona va madrasa, boshlang'ich va oliy. Maktabxonalar asosan masjidlar qoshida ochilgan. Ularda imomlar o'qituvchilik qilishgan. Amir Haydar 1803-1804 yillarda islohot o'tkazadi ta'lim sohasiga oid. Unga ko'ra amirlikda hamma fuqarolar uchun zaruriy umumiy ta'lim joriy etiladi. Islohotni amalga oshirish uchun har bir beklikka maxsus vakillar jo'natiladi. Ayni paytda Amir Haydar jiyani Qarshi begi Said Ahmad Xo'ja Fayzi amirlik bo'yicha mas'ul etib belgilanadi. Bu islohotni amalga oshirish uchun mas'ul shaxs. Amir Haydar jiyaniga shunday ma'noda xat ham yuborgan: siz muallimlarga tayinlangki, ular zaruriy umumiy ta'limni barcha tobe xalq puxta egallamog'ini ta'minlasinlar. Barcha kishilar umumiy zaruriy ta'limni puxta egallasinlar deya xat yozgan o'zining jiyaniga Amir Haydar. Demak, madrasa umumiy o'qish ta'lim tizimi 2 bosqichdan iborat edi. Yuqorida aytib o'tdim. Boshlang'ich maktabxona va oliy madrasa. Oliy ta'lim, ya'ni madrasa ta'limining o'zi 3 bosqichda hisoblangan. Bu davrda Buxoroda 60 ta madrasa, 300 ta masjid faoliyat ko'rsatgan. Madrasalarda 9 mingdan 10 minggacha talaba tahsil olgan. O'sha davrda, bu davrda aniq fanlardan tashqari tarix, geografiya, ona tili adabiyot, arab tili, shuningdek ilohiyot ilmidan ham ta'lim berilgan. Tabiiy fanlar asosan o'rta asr mualliflarining asarlarini takrorlashdan nariga o'tmagan.
Tarix darslari esa muallifi noma'lum bo'lgan Tarixi Iskandariy va 13-asrda yashab o'tgan Alovuddin Otamalik Juvayniyning Tarixi Jahonkushoy asarlarini alohida o'rgatishgan madrasada. Tarixi Jahonkushoy bu Jahon Fotihi tarixi asari hisoblanadi, Juvayniyning asari. Tarixi Iskandariy esa Iskandar tarixi asarlar o'qitilgan o'sha davrda tarix bo'yicha. Alovuddin Otamalik Juvayniy 1226-1283-yillarda yashab ijod etgan tarixchi olim hisoblanadi. U arab, fors, mo'g'ul, uyg'ur tillarini mukammal bilgan. O'z asarini Mo'g'uliston, O'rta Osiyo hamda Eronning 13-asrdagi tarixiga bag'ishlab yozgan. Tarixi Jahonkushoy asarini. Asar 3 qismdan iborat. Birinchi qismida Chingizxonning istilochilik urushlari va Jo'jixon va Chig'atoy hamda ularning avlodlari tarixi haqida yozib qoldirilgan. Ikkinchi qismida esa Xorazmshohlar va Xurosonning Mo'g'ul hukmdorlari davri tarixiga bag'ishlangan. Uchinchi qismida esa Hulokuxonning Eronni zabt etishi kabi voqealar tarixi yozilgan. Asarning birinchi, ikkinchi qismlari O'rta Osiyo tarixi uchun alohida qimmatga ega bo'lgan manbalar hisoblanadi. Chunki birinchi, ikkinchi qismlari bizga O'zbekistonga, ya'ni O'rta Osiyoga tegishli ma'lumotlar hisoblanadi. Har doimgidek maktab va madrasa ta'lim xarajatlari vaqf mulklari hisobidan amalga oshirilgan. Hukmdorlar ta'lim tizimini, moddiy ta'minotini nazoratda saqlaganlar. Madrasa ilmi, ya'ni madrasadagi talabalar hayoti, o'qishi bilan qiziqib turganlar. Misol uchun Amir Haydar o'z davrida amirlikning bilimdon hukmdorlaridan biri hisoblangan. Qur'oni Karimni yod bilgan Amir Haydar. Shuning uchun o'zining huzurida diniy va ilmiy munozaralar o'tkazib turgan. Buxoro madrasalarida chet davlatlardan o'qishga keluvchilar soni ham ortib borgan. Amir Haydarning o'zi ham madrasa talabalariga ma'ruzalar o'qib turgan. Goh-gohida. Maqom musiqada bir qismli yoki turkumli cholg'u va ashula yo'llari, musiqiy uslub hisoblanadi. Demak, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzumiz juda ham katta va qiyinroq mavzu hisoblanadi. Shuning uchun ma'lumotlarni qayta takrorlang va tinglang, esda saqlab qolishga harakat qiling. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.